Barchaga assalomu alaykum. Siz o'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Hasan ibn Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Tunda otam bilan Baytullohni tavat qilar ekanmiz, bu paytda ko'zlar uyquga ketgan, ovozlar tingan payt edi. Bangoh atrofida bir kishining xazin va ayanchli ovozda she'r o'qiyotganini eshitildi. Buni eshitgan otam menga anavi gunohlari uchun Rabbimizdan afv so'rayotgan odamning so'zlarini eshitdingmi? Uni mening oldimga olib kelsang, yaxshi bo'lar edi, dedi. Men Baytulloh atrofida yurib uni izladim va maqomi Ibrohim oldida namoz o'qiyotgan holda topdim. Unga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amakivachchalari sizni so'rayaptilar dedim. U namozini tugatib menga ergashdi. Otamning oldiga kelib, "Otam mana o'sha kishi" dedim. Otam unga qarab "Kimsan?" deb so'radi. U "Arabman" dedi. "Isming nima?" "Ismim Manozil ibn Lohiq." "Nima bo'ldi? Boshingga biron ish tushdimi?" "Mening boshimga gunohlari umidsiz qilgan ayblar ado qilgan, o'zi esa xatolar dengiziga sho'ng'igan odamning kuni tushdi." Otam menga hikoyani so'zlab berdi dedi. U hikoyasini boshladi. "Men o'yin kulgiga berilgan yosh yigit chog'imda otam menga doim nasihat qilar. Yoshlikning adashish va toyilishlaridan ehtiyot bo'lishimni Allohning kuch-quvvat va intiqomi zolimlardan uzoq emasligini aytar edi. U har gal menga nasihat qilganda men uni urar edim. Bir kuni uni odatdagidan qattiqroq urdim. Shunda otam Baytulloh oldiga kelib, kabo poshga osilganicha meni duoibad qildi. Otam duoibadini tugatmay turib, "Men mana bu dardga yo'liqdim", dedi. Va o'ng tomonidan ochdi. Uning o'ng tomoni shol bo'lib qolgan edi. Shu bilan bugungi rolikimiz tugadi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.